Aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish davlat siyosatining dolzarb yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Maktabgacha ta'lim vazirligi, jismoniy tarbiya va sport vazirligi, O'zbekiston velosiped sporti federatsiyasi va Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining O'zbekistondagi loyihalar muvofiqlashtiruvchisi ofisi o'rtasida o'zaro imzolangan anglashuv to'g'risidagi memorandumi bu sa'y harakatlarga yangicha mazmun bag'ishlaydi. Bugungi davrni kechiktirib bo'lmaydigan vazifalari qatoriga aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish masalalari ham kiradi. Bunda velosport bilan shug'ullanish eng yaxshi yechim. U bilan muntazam mashg'ul bo'lgan odamda yurak qon tomir kasalliklarining xavfi kamayadi, ortiqcha vazndan xalos bo'ladi, ovqat hazm qilishi yaxshilanib, ko'rish qobiliyati va asab tizimlari mustahkamlanadi. Ayniqsa bu sport turiga bolalarni jalb etish ularni immunitetini oshiradi va har tomonlama rivojlanishda muhim o'rin tutadi. Anoshlarni inobatga olib Maktabgacha ta'lim vazirligi qator tashkilotlar bilan hamkorlikni kuchaytirish maqsadida izlanishlar olib bormoqda. Ularning samarasi imzolangan memorandumda o'z ifodasini topdi. Mazkur hujjat O'zbekistonda maktabgacha ta'lim tizimidagi islohotlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash va ularga ko'maklashish, yashil texnologiyalarni targ'ib qilish orqali sport tadbirlarini o'tkazib, unga aholi, ayniqsa bolalarni keng jalb qilish uchun zarur sharoitlarni yaratishga qaratilganligi bilan ahamiyatli bo'ldi. Memorandumga muvofiq bildirilgan tashabbuslar doirasida tomonlar bolalar uchun velosport va ekologiya bo'yicha tajribaviy ta'lim dasturlarini hamda 2001-yil davomida O'zbekistonda birinchi bolalar velomarafonini tashkil etish yuzasidan kelishuvga erishishdi. Buning mohiyati ma'ruzalarda tahlil qilindi. Qayd etish kerakki, imzolangan memorandum sog'lom bola tarbiyalash yo'lida amalga oshirilayotgan islohotlarning mantiqiy davomidir. Qolaversa, bu O'zbekistonda ijtimoiy sohada, xususan maktabgacha ta'lim sohasida ham idoralarimiz o'rtasidagi hamkorlikni rivojlantirish uchun yaxshi asos bo'ladi. Yangi O'zbekistonni qurishda intellektual rivojlangan va sog'lom bolalarni voyaga yetkazish eng muhim qadamdir. Marosimda mutaxassislar bunday ommaviy tadbirlarning ahamiyati, bolalar salomatligi, turmush tarzini yaxshilash, ularni jismoniy tarbiya va sportga jalb qilishni yanada kuchaytirish borasida amaliy takliflarini bayon etdilar. Assalomu alaykum. Velosiped haydagan har bir kishi atrof muhit muhofazasiga o'z hissasini qo'shgan bo'ladi. Buni bolaligidanoq kundalik mashqqa aylantirish bolalar turmush tarzini yaxshilash uchun yaratilgan eng yaxshi imkoniyat hisoblanadi. Biz bu imkoniyatni albatta yaratib berishimiz kerak. Shu ma'noda imzolangan memorandumning ahamiyati muhim deb hisoblayman. Hamkor tashkilotlarning esdalik uchun suratga tushish marosimi tadbirga yakun yasadi. Lekin velosportni rivojlantirishga oid g'oyalarga esa start berildi.